Faqat qidiruv. Keling. Bu endi qiz bola. Ismingiz nima? Dilso'z. Dilso'z, yangingizni yo'qotib qo'ydingizmi? Oyingizni yo'qotib qo'ydingizmi yo dadangizmi? Oladi. Onasi, onasini ham siz qayerdasiz? Oyisi shu yerdamisiz? Oyingiz ismi nima? Toshdir. Kim? Toshdir. Toshdir? Hamma joyi toshdir bor deysiz lekin. Bolangizni yo'qotib qo'yib. Qayerdasiz, Toshdir opa? To'g'ri aytdimmi o'zi? Keling, iltimos. Qizingiz hozir konsertda o'zi olib boradi. Konsert yig'isi bilan o'tadi bu qilsa.